Assalomu alaykum. 22 may Beriniy mashina bozoridan boshlaymiz. Nexia tushiramizmi? Shu bandan boshlayman ekan. Nexia bir legendadan boshlaymiz. Likelar bilan qo'llab-quvvatlab borasizlar. Assalomu alaykum. Yilini ayting. 2007 Donus. 2007 Donus 1.5. Metan? Benzindami? Benzinda. Benzinda. Probeg? Probeg 115 ming. 115 ming. Kraskasi? Kraskasi родной. Родной. Benzinda edi. Ozgina chirigan bor jurishyapti. Chiriganlar ishlangan. Chexol, polik, linyon hamma narsasi tashalgan, salonlari toza. Benzinda eganlar, eng. Молодец. Metanda 20 dollar ham bor aynan. Kamdan kam topiladi Nexia'lar. Urma. Ha, urma ochilib turibmi? Uraver, felasi imkondan Nexia kelar. Ya, buni cho'tki ishlab. Cho'tki. Puli qanchami? Bu 52 million. 52 million. Ko'rsatdik. Legenda-ku baribir. Nexia bor. Aslida. Ha, endi baribir yillar ko'p-ku. Motorlar ham toza. Endi bir qator ximchiski bo'lgan-ku baribir bu. Cho'tka deb taxlanib turibdi-da, yo'lib. Pulini ayting. Ha, aytdik pulini. 50 necha dedingiz? 50. 52 kelishasiz. Telefon nomer 95 dan 905 95 33. Variantini chiq mana. Pullari yetmasa ozroq poddeshki ko'ramiz, ustida gaplashamiz. Bor variant shunda. Bormi sizdanmi? Yo'q, mendan bor. Buncha-chi? 97. 97. Probeg 266 ming. 266 ming. Metan? Bor, metan. Metan bor. Kraski? Kraski chasni bor. Urilgan, kirilgan, bo'yalgan yerlari bor. Puli necha so'm? 19 million. 19 million. Mashinada kamisi yo'q, yurib turibdi hamma narsasi. Motor remontga gap turgani yo'q. Polni remontlab chiqdim. Remontlab chiqding. 19 million kelishib beramiz. Telefon nomer 88 659 75 80. Kelishamiz bundan? Kelishamiz. 19 dan kelishamiz. Yana xolasanglar aytgan deydi. Taklif bering bu. Xolasanglar yana 52 million, xolasanglar yana 19 million. Sostenasi bor. Пожалуйста, sostenasini qarab olaverasizlar. Ikkisi ham yurib turibdi lekin. Endi bunga gap topib, bunga ham gap topib bo'lmaydi. Ikkisi ham sotilish uchun chiqib turibdi, gap topib xolasanglar olaverasizlar mashina. Birisi toza, birisi sal eskiroqda mashina. Mana aka. Comment go. Yaxshi, savdosini bersin. Bo'l, bugun sotiladi ular, xudo xolasa. Şimdi bozorga kelgan mashinalar yana 30-40 mashina boshqa. Necha ekan yili boshliq? 18-19. Metan? Assalomu alaykum. Metan. Necha probeg? 168. 168 ming. Kraskisi? Petnosi bor. Petnosi bor. Родной chexollarda polikda tashalgan. Puli necha so'm? 88. 88 million. Telefon nomer? 90 595 11 00. Variant? Bor bari. Bari bor. Sizdanmi? Paket. Necha kunlik? Shot oqshom keldi hali. Unda bu probeg ham 50 bachka kam atasi. 109 kilometr. O, vashshay emas. To'g'ri so'rab kelibsizlar unda. Midnight. Necha so'm aytamiz? 165. Nomer olinmadi hali. Shot. Nomeringizni ayting. 97 474 474 69 54 69 54. Bitari 160 mı? Nomeri pömeri chiqib kelishasizlar. Paket turibdi janob. Yaxshi. Buni egasi yo'q. Bormi? Necha yili? 20 yil. 20. Probeg? 82 ming yurdi. 82 ming yurdi. Metan? Bor. Bor. Kraskisi? Toza. Puli? 130. Mexanika, chexol, polik, linyonim tashalgan. 130 kelishamiz. Bormi sizda? 10 yilcha. Bu da 20. Probeg? 72 ming yurdi. 72 ming. Metani bor. Buni puli? 130 kelishamiz. Тоже mexanika, чехол родной, polik liniyani tashalgan. Rollari emlab taxlangan ekan, cruise control, multimedia. Telefon nomer? 93 93 770 13 13. Variant? Kelaversin, gaplashamiz. Bor, varianti bor shunda. Buni? Bu 21. 21. Probeg? Bunda 78 ming. 78 ming. Gazi bor? Bor. Metal. Bor. Kraskisi? Kraski toza bu da. Toza. Puli? Bor 130. Standart 130 Cobalt. Чехол, polik tashalgan. Salonimiz. Shu hozirgi nomerlar bilan bog'lanadilar. Varianti bor. Bormi sizdanmi? Buni yili? Bu 19 avtomat. Avtomat. Probeg? Probeg buniki 80 ming. 80 ming bo'ldi. Bom 130 ming. Ha. 4 mashinam 130 taynan. Xalaganlaringizni telefon. Hammasi bir odamdan. Bu avtomat ekan lekin metani bor. Чехол tashalgan, poliklari bor. Monitor qo'yilgan. Salonimizdagi o'zgarishlar. Kraski toza deydi. Toza kraski. Spark necha? Spark 100. Yili? 20. 20-yil probeg? Probeg 74 ming. 74 ming, 100 million. Metani bor? Bor. Kraski. Kraski toza. Kraski toza. Tamam, Чехол, polik, linion bir qator tashalgan hamma narsasi metani bor. $100 million. Shu hozirgi nomerlar. Bu? Bu 135 22. 2022 135 million. O Cobalt beradi qimmat puldan avtomat. Avtomat ama qimmatda bu. Aynisi qarasa. Metani? Bor. Bor. Kamisida bu mashina, kraskisi? Kraski da toza, kamisi. Hamma narsasi toza. Telefon nomeringizni yana bir ayting. 93 dan 770 13 13. Ya bu lekin kepadi baydigan mashina bu. Mashina zo'r, shundan keyin aytdim, o'zim dum yoqadi ish avtomat Spark. Ayniqsa yana bu qorasi-ku, вообще богатый ko'rinadi bu mashina. 4-chi pokoleniya metani bor ekan. Polik tashalgan, rodniy чехолlarda, avtomat korobka. Probeg necha dedingizmi? 31 ming, kraski toza. Cobalt diskalar qo'yilgan. Mashina просто tayyor. Metalni solish kerak, haydash kerak. Tonirovka ruxsati bor. Vay, turmuna qarama. Bo'ldi-ku. 21 mexanik tushunasanmi? Ava, ava. Kaputni ochaymi, ochmaymi? Yo'q, shart. 21 mexanik probeg. Probeg 86 ming. 86 ming. Metan bor. Metani bor. Kraskisi? Kraska rodnoy. Rodnoy. Shumki. 4 eshik shumki. Puli necha so'm? Sidini qizatonlar bor. Podogrev bor ekan oldinda. Poliklar tashalgan. 130 ozgina qaytib beraman. Monitor qo'yilgan. 130 ozgina qaytasiz. Telefon nomeringiz? 91 dan. 376 25 59. 376 25 59 91lik kodi. Bormi sizdanmi? Berk. 21 avtomat. 21 avtomat. Probeg? 72 ming. 72 ming bo'ldi. Metan? Metan bor. Bor. Kraski? 80lik metan. Kraski yo'q. Kraskisi yo'q. Puli necha so'm? Puli 135 atrofdan ketishib. Kelishadi. Variantlar bor. Avtokredit bor, barter bor. Yetar yetmasadan 1-2 oy qarashamiz. Hozirgi nomerlar bilan bog'lanadilar. Ava, 91 dan 376 25 59. 376 25 59 91lik. Poliklar bor, chexollar tashalgan. Avtomat. Bo'ldimi? 3 kunlik avtomat. Bu 3 kunlikmi bu? Paket. Shot. Necha so'm? 162 ga birinchi nomer bilan beramiz. Birinchi nomer bilan 162 ga berasiz. Agar o'zini nomerda o'zi oladigan bo'lsa 58. Agar o'zi olsa 158 olsa bo'ladi. Hali olinmadi nomer. Yo'q, yo'q. Shot. 5-kun chiqdi-ku. 3-4 kun bo'libdi. Telefon nomeringizni yana bir ayting. 91 dan 376 25 59. Variantda? Variant avtokredit bor, yetar yetmasa ikki qarashamiz. Barter bor. Barter bor. Paket. 16 kilometre tuttu. 16 mı? Çekin yılı? 22. 22. Mexanika. Probek? 18 bo'lajak. 18 bo'lajak bo'lib turibdi. Metali bor. Bor. Pul necha so'm? 45 aytibmiz biz. 45 kelishasiz. 145. Telefon nomeringiz? Telefon nomer 97 562 57 10. Metani bor. Bor. Kraskisi? Kraski yo'q. Kraski yo'q. Paket. 21 yil mexanik. Ha, mexanik 21. Necha yurdi? 28 ming yurdi. 28 ming yurdi. Metan yaqinda qo'ydi, 90lik tayyor. Yaqinda metan qo'yildi. Kraski toza. 100% toza. O'zim otimdan. Pul necha so'm? 140 million kelishamiz. 140 million kelishiladi. Mexanika ko'p. Avtokreditga 34-35 million yetadi. Avtokrediti 34-35 bilan chiqadi ekan. Bosib berasizlarmi? Mexanik ko'p odam mexanik yaxshi ko'radi. Nomeringizni ayting. 91dan 384 70 70. Kodlama yurtdi. Variantini? Varianti greka yetmasa turamiz, avtokredit ber gaplashaveramiz. Turaveradi. Barter ham bor. Endi sport karlar yuribdi. Tart ursin o'yna. Tart. Haydab ko'radi ular bu yerda, molgada. Haydab ko'rib oladi-ku o'xshaydi. Egasini o'zimi ya? Hop, davom etamiz shu yerinden. Tak, kime Nexia 2, Matiz, konditsionerlisi kerak bo'lsa, lyuks konditsionerlisi kerak bo'lsa, telefon nomer egada bor ekan do'stlar. Kelib aytib turibdilar. 97lik 349 97 77 Nexia 2 bilan Matiz dedik. Lyuks konditsioner. Ishlab turibdan beri. Urasizlar shu nomeri egadan. Buni egasi bormi ekan? Yo'q. Bormi? Nechinchi yil? 15. yil. Probek 162 halol degan so'z birinchi marta eshitilishi bozorda. Tekshirtiradi aynan. Javob. Kraskisi toza. Voy. 1.6 motor. Puli qancha? Necha? 73 million kelishiladi. Ha, olib chexol. Telefon nomeringizni ayting. 97'dan. 97. 787. 0150. 0150. 8 legenda. Avtomat do'stlar. Spark 2012 probek 172 ming. 172 ming yurdi. Gaz? Metani bor. Metani bor. Kraskisi? Kraskisi bir krelda bor. Bir krelda kraska. Qaysinda? Arang krel bilan shu orqa kapotda. Arka krel bilan orqa kapotda bor. Chexol polik tashalgan. Zamonimiz akkuratniy, toza. Pul necha so'm? 62 million. 62 million. Kelishiladi. Kelishiladi yeri bor. Telefon nomer 99lik 041 93 43. Variant? Barter, avtokredit ketaveradi. Ketadi. Nerni mashina? Amirobodda. Amirobod, Saribiy. Bomsalardan emasmi? Yo'q. Largus. Sizdanmi? Pokoleniya metan. Yılı? 20. 20. Probek? 170. 170 ming. Bu nova motor deb aytiladi bu? Vesta. Vesta motor. 7 adamlık mı? Yo'q. 7 adamlık. Pul necha so'm? 125. 125. Kelishamiz. Nomeringiz? 91 302 54 50. Variant? Variant shu yetar yetmas azam. Barter, sarter bo'ladi. Kredit. Kreditni endi hisoblab ko'rmanda. Görüş. İşte bu variantı gelişemiz. Şimdi yetişim gerek indi maşın bazarına. Oldu bardım. Spark. Şart emas. Necha yılı? 21. 21 probik? Probik 55 ming. 55 ming bo'ldi. Metan? Metan bor. Metan bor. Kraskisi? Kraski родной. Родной. 4 balon kerak. Puli necha so'm? 110 deymiz, kelishamiz. 110 deb kelishib berasiz. Salonlar polikda tashalgan, apparat toza. Metani bor, mexanika Spark. Nomeringizni ayting. 93. 93. 771. 91 00. Pullar yetmasa? Pullar yetmasa. Bor. Matizning egasi? Tushiramizmi? Tushirmaymiz. Tak, kim? Qaysini tushiramiz? Soat. Necha yili? 15. Yurgani? 46 ming. 46 ming metan? Kraski? Kraski kapot muşunda bu. Kapot muşunda. Kichkina, petno. Boş balon bor. Pul necha so'm? 80. Kelishamiz 80 million. Telefon nomer? 94 594 75 77. 594 75 77. 94'lik kodu. Necha dedik yilini? 15. 15. O'zi 15'te bir moda bo'ldi bu. Chotki bu. Variantı yeter yetmez barter yetadi. Mana bu dedik lüks konditsioner. Konditsioner Chotki. Bo'ldi. Shuncha? 2015. 15-yil. Probek? 102 ming kilometr yurdi. 102 ming yurdi. Halol yurgan tekshirib ko'rsatib olaveradi. Tekshirib olaveradilar. Kraska? Ko'rsating. Родной. Gazi? Metan gazi bor. Metan bor. Tekshirdik. Pul necha so'm? Bahosini 103 million aytyapman, kelishib qaytib beraman. 103 million kelishamiz. Nomer? Telefon nomer 97 dan 033 44 77. Variant? Yetar yetmasina 2-3 oy qarashamiz, O'zbekiston mashina barter bo'ladi. Uraverasizlar. Salonimiz. GCB degan rangmidi bu? GBC midi? GCB.